Hammaga assalomu alaykum azizlar. Sizlar uchun yana bir ajoyib variantlarimiz bilan tanishtiramiz. Bu ko'rib turganingiz notarius bo'ladi. Adresimiz Berniy tumani Visakovolt. Diğer to'yxonaning orqa tarafi bo'ladi. Eski Favora to'yxonamiz ham shu ko'chada joylashgan. Favora to'yxonadan o'tganingizdan keyin o'ng qo'lingizda joylashgan notarius bo'ladi. Bu zonamizning içinde xonalar arendaga beriladi. Sizlar uchun variantlarni aytib o'tamiz. Mana eldining ko'rib turganingiz ana shu keng plashat ham bu yerdan ham foydalansangiz bo'ladi. Bu yerdagi aytib ketacağım mashin purushlar uchun ham zo'r variant deb o'ylayman. Masalan, ichkarida bir xonasini sotuv bo'limi etib qo'yadigan bo'lsa, o'zlari uchun ofis qilsa, bu yerga polniy mashinalarni tersa bo'ladi. 3 qator, 4 qator polniy mashina tersa bo'ladi. Mana shu qaptondagi ko'chasi ham mana shu zdaniyaning hisobiga kiradi. Mana eldilari polniy. Endi esa ichkarining xonalarini tanishtirib o'tamiz. Bu yerga o mashin purushlardan tashqari hozirgi kunda talab kuchli bo'lib turgan internet magazinlarni ham olsa bo'ladi. Bu zonamizning ichki ko'rinishi bo'ladi. Aytganimizdek, hozirgi kunda uzun market, biznes pochtalarga talab kuchli. Bu adresimizga bu yoq tomondan Tazareportdan, Palvash tarafdan, Kievdan keladigan klientlarimiz uchun agar internetdan vej zakaz etsa, shu yerdan kelib olib ketish udobniy bo'ladi. Ondan tashqari mini bank ochaman deysizmi? Ili hozirgi kunda talab kuchaygan hemşirehaneler, muolajaxonalar mesela hemşire xizmati 24/7 shunday narsalar ochaman desangiz ham bu yerda xonalari ham bu yerlarda bo'lak etib, nelarga karavotlar qo'yib olishga ham udobniy bir keng zali, bu yog'ida отдельный doktor o'tiradigan kabinet qilib qo'ysangiz bo'ladi. Ondan tashqari bu yerda muolajaxona, bu yog'ini boshqa ofislarga deb bersangiz bo'ladi. Ana shunday qilib bu yerda 2-3 odam kelishib arendaga olsa ham bo'ladi. Zo'r variantlari bor. Ko'rib turganingizdek, bu yoqda yana 3-xonamiz, hozir ko'rsatganimiz ilk xonamiz, bu yoqda mana 3-xonamiz bo'ladi. Eshiklari, pollari hamma narsasi toza, akvariyalar qo'yilgan. Hech qanday muammo yo'q. Atapniyalar ham ishlab turibdi bu yerda. Qishda ham isitishdan muammo bo'lmaydi. Xudo xolasa, gazlardan bu yerda gaz bor bu mahallada. Adresimiz ham aytib o'tganimizdek, shu Visakovolt tarafdagi notarius desak ko'pchilik biladi. Muhiddin aka notariusi. Muhiddin aka o'zi shu yerda hali ishlab o'tiribdi. Notarius shu yerda bor hali. Ishlab turibdi. Bu yog'indagi bo'sh turgan xonalar arendaga beriladi og'aylar. Kimda ana shunday biznes reja, shunday narsalar ochacaqman, qayerdan ochishni bilmay turibman, tochka izlayapman degan tanirsangiz bo'ladigan bo'lsa, videoni sirazi yeyib qo'ying. O'ynanib o'tirmasında sirazi pulni qo'yadigan joyi. Kelsin, ko'rsin, pulini kelishsin, boshlasin. Pastga egasining nomerini yozib qoldiramiz. Bemalol egasining o'zi bilan arenda pulini kelishib olaverasizlar og'aylar. Sizlar bilan men Ixtiyor Mijonovich.